Okey, sizlar qo'ymadinglar, yana o'sha kameradan olib keldik. Sizlar ko'p so'ragan o'sha ikkita kamerali, ikkita tomondan связь, bemalol gaplashsa bo'ladigan ekranli kameramiz bilan yana keldi. Esinglardan chiqqan bo'lsa, hozir bitta обзор qilib, ishlashini ko'rsatib beramiz. Kameramizni telefonga ulab qo'yganmiz, funksiyalari bilan hozir bitta sizlarni tanishtirib o'tamiz. Ko'rayotganinglardek, kameramiz ikkita tomondan ikki yonni oladi. Telefondan bemalol o'ngga, chapga yoki tepaga, pastga qilib kamerani bemalol boshqarsanglar bo'ladi. Zo'r tomoni, kameramiz Wi-Fi'li, dunyoni любой burchagidan telefoninglar orqali uygami, ofisga qo'ysanglar, boshqarib, ko'rib o'tirsanglar bo'ladi. Kameramizni ночной видение olib berishi, ko'rayotganinglardek, qop qorong'u xona, lekin o'zini ночной движения si bor. Даже mana odam qayerda turganigacha ko'rsatyapti. Kameramizni hozir свет ini yoqqanimizda qanaqa ko'rsatishini ko'rasizlar. Свет ni yoqqanimizdan keyin xuddi kunduz kundagi ko'rsatib beryapti. Xonani ko'rishinglar mumkin. Xona qop qorong'i. Kamerani ko'rsat. Kamerada mana qayerda odam turganigacha ko'rsatyapti. Разговор i bor, разговор ikki yoq tomonlama bo'ladi. Shundoq kameraga telefon qilib turib gaplashsanglar bo'ladi. Hozir bitta sinab ko'ramiz. 1 1 1. Hozir masofa yaqin bo'lgani uchun эхо bo'lyapti. А так ko'chada bemalol yurganinglarda telefon qilib, bemalol gaplashsanglar bo'ladi. Undan tashqari video вызов i bor. Video вызов dan telefon qilsanglar, ekran yonadi. Ekrandan bemalol un bilan ko'rib turib gaplashsanglar bo'ladi. O'zini запись i bor, запись orqali облако ga сохранить bo'ladi. Undan tashqari kameraga bemalol fleshka qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi. Qorong'i paytda свет ini o'chirib yoqsanglar bo'ladi. Undan tashqari datchik движения si, тревога si bor. Тревога ni yoqib qo'yadigan bo'lsanglar, odam kelgan payt o'zi mana shunaqa ovoz chiqarib ogohlantiradi. Undan tashqari datchik движения, juda ham ko'p funksiyalari bor. Kameramizni o'zi oldin sotganmiz, ko'pchilik biladi. Kimga kerak bo'lsa, buyurtma beringlar, наличие da bor. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor.